Alo, assalomu alaykum. Biz O'zbekistonimizning eng mehrli ustozlaridan, farzandlarning mehribon onajonlaridan Asolat Xo'jonani o'zlari bilan suhbat qurmoqdamizmi? Ha, rahmat. Salomatmisiz, onajonim? Bugun payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz, sizni barcha jigardoshlaringizga, farzandlaringizga va sizni barcha mehrli shogirdlaringizga atalgan hayotingizni go'zal lahzalari, ya'ni sizni 65 bahoringiz muborak bo'lsin, onajonim. Rahmat. Salomat bo'ling, ilohim umrlaringiz uzun bo'lsin deya biz bugun yurakdagi dil izhorlar loyihasidan, tabriknoma sahifasidan, Telegram ijtimoiy tarmog'ining qo'ng'iroq loyihasidan, eng chiroyli tabrik dil izhorlar loyihasidan sizni bezovta qilmoqdamiz. Onajonim, sizni charchatib qo'ymaymizmi? Salomat bo'ling.